200 tane rayonda içide. Birinci orum. Vilayette içide. Müsabaka. Kiyin Respublika'da şunda bir zor joyda tanlab, mamlaka ilahi joylarini Kur'an'da itikad bilen aytib, odamlar lal kalakkan kalıp, ballarda bir terbiye kılayım mı? Kur'an'da okuş boyunca, Kur'an bilen okuş boyunca müsabaka kılayıp biz. Demek ki, Kur'an'da iştiş, işte biliş, o manaviyat, marifat o. Hiç kaçan yamanlıkka davat kımaydı Kur'an. Eğer şunu iştalsak, iştralsak, bu muvaffakiyat buladı. Elimizge nur geladı. Yurtbaşımızın tanıcalları sağ olsun, umurlar uzağa olsun. Köp yıllar bana şimdi hayırlı işlerde bizge baş baş görüşlerini Allah huzur nasip eylesin. Evvela padişahımızı, prezidentimizi umurları ziyade olsun. Yurtbaşımız prezidentimizge kattakan rahmetler olsun. Yurtbaşımızge, Uzbekistan Müslümanlar İdaresige, dini komitamızge ve elbette Müslümanlar İdaresinin joylardaki vakillerige kattakan rahmet ayıp kalamız. Padişahımızge, ming marta rahmet. Prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyevga o'zimizni tashakkurimizni bildiramiz. Umrlari uzoq bo'lsin. Mana shu yo'lda bardavom bo'lsin. Ilohim, prezidentimizga minnatdorchiligimni bildiraman. Prezidentimizga, diniy idoraga hammasiga rahmat. Bizi yıllar davomida, umrlarimiz davomida kutayotgan Qur'onlarimizni ro'yobga chiqarib, shunday tinch zamonimizda yanada ravnaq ravnat qo'shayotgan prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev umrlari uzoq, boshlayotgan ishlarini Alloh xayrli, bizni ham qo'yotgan ishlarimizni Alloh xayrli qilsin. Bizning prezidentimiz dadamizga mingdan ming rahmat aytaman. Uzoq umr ko'rsin. Спасибо нашей главе республики, нашему президенту Shavkat Miromonovich. Prezidentimizga kattakon rahmat shunaqa ishlarni amalga oshirib o'tganlarga. Ummatning qalbini ko'raydigan dono podshohni ato qilgan Robbimizga hamdlar aytamiz va prezidentimiz Mirziyoyevga cheksiz minnatdorchiligimizni bildiramiz. Prezidentimizga mana shu tashabbus qilib, mana shunday bizlarga sharoitlar yaratib berayotgani uchun prezidentimizga mingdan ming rahmat aytaman. Umrlari uzoq bo'lsin, tani jonlari sog' bo'lsin. Alloh xayrli ishlarga madadkor bo'lsin. Prezidentimizga ham rahmat aytamiz. Bunaqa kunlar yo'q edi. Allohga shukr. Bu xursandchilikni ta'rifini qila olmaymiz. Rahmat, tani jonlari sog' bo'lsin, umrlari uzoq bo'lsin. Xudoyo hamisha panohida asrasin. İlohim prezidentimiz tanjonlari sog' bo'lsin, umrlari uzoq bo'lsin. Omadlarini berib bundan buyon yana ham chiroyli shunaqa kunlarni o'tkazishni Allohim nasib qilsin. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev Miromonovichga kattakon butun xalqimiz nomidan tashakkurimni bildiraman. Alloh kalomini shunaqa ulug'layotgan ekanlar, o'zlarini Alloh ilohim ikki dunyoda ulug'lab qo'ysin. Yurtboshimizga katta rahmatlar aytamiz. Shunaqa musobaqalar tashkil qilganlariga. O'lkamiz bo'ylab mana Qur'on musobaqasi ga ruxsat bergan prezidentimizga ming bor tashakkur. Shunaqa chiroyli tadbirlarni uyushtirishimizda ko'makchi bo'lgan mana shu tashabbus bilan chiqqan yurtboshimiz va jamiki hamkor tashkilotlarga o'zimizni minnatdorchiligimizni bildiraman chin yurakdan. Prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyevga katta tashakkurlar aytamizki, buni hayotimizda birinchi marta bo'ldim. Bobojon, ilohim, yuzlarga kiring. Yuzga kirib yiqilmang, yugurib yuring. Shu yurtni, yo'lini haq yo'lga buring. Sizdan el yurtingiz rozi. Siz shuni biling. Yana ham bo'lsa yurtboshimizga rahmatlar aytaman. Alloh rozi bo'lsin. Umrlari uzoq bo'lsin. Nihoyatda. Hech kim birov yomonlik qilmasin bu odamga. Boshlagan ishlar ro'yobga chiqsin. Uyda ham doim duo qilib turamiz haqlarga. Muhtaram prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev janoblaridan Alloh rozi bo'lsin. Bunaqangi xayrli kun, xayrli ne'mat, buyuk ne'matlarni bergan Alloh bu buyuk ne'matlarni bizga his qilishimizga sababchi bo'lgan yurtboshlarimiz, muftiy hazratlaridan Robbim rozi bo'lib, ikki dunyoda azizi mukarram qilsin. Musobaqani bosh tashkilotchisi bo'lmuş prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevga kattadan katta tashakkur izhor etaman, chunki ulamani necha yilda davomidagi orzuimga imkoniyat ochib berdilar. Prezidentimizga rahmatlar aytamiz. Chin ko'ngildan bunday kunlarga yetkazganiga shukrlar qilamiz.
bu Qur'onlar musobaqasini tashkil qilganlarga tasannolar aytamiz. Avvalambor mana shu tadbirni Hazrati Imomga kelib o'zlari tashabbus qilib ko'rsatib bergan tumanlar aro, viloyat bosqichida, respublika bosqichida o'tkazinglar deb turib tashabbus qilgan yurtboshimizni Alloh taolo umrlariga barakot bersin. Yurtimiz, xalqimiz muhabbatini qalblariga solsin. Elimiz, yurtimizga bu kunlar muborak bo'lsin. Yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin, yurtboshimiz omon bo'lsin, muriyatlar uzoq bo'lsin. Hamisha shunday yaxshi kunlar bo'lsin. Alloh asrasin. Sharqdan quyosh chiqdi o'zgacha. Ajib kunlar boshlandi yurtda. Qur'on nuri taralib har yon, qorong'ulik qolmishdir ortda. Shunday ulug' ishlar boshida turibdilar yurtboshi qoyim, madad bersin Allohim sizga, yashnay versin yurtim har doim. Rahmatlarin yog'dirib Alloh, Zuhro yulduz singari porlang, ilmi Qur'on mash'ali bo'lib, elni nurli yo'llarga boshlang. Haq qo'llasin sizni hamisha, yelkadoshmiz sizga har ishda.